Osongina, tez tayyor bo'ladigan trendagi chakchakni yangi oshxonamda tayyorlab ko'rsatdim. Yangi oshxonam yoqqan bo'lsa, sizdan bitta like. Niyat qilgan muslimamga esa bundan ham a'losi nasib qilsin. Tuxumni chaqib, tuz, ichimlik sodasi solib yaxshilab aralashtiramiz. Elangan unni solamiz, o'rtacha yumshoqlikda xamir qoramiz. Xamir yarim soat tungunicha qiyom tayyorlab olamiz. Qozonchaga shakar hamda suvni quyib, 12 daqiqa past olovda qaynatamiz va asal, limon solamiz. 5 daqiqa qaynatamiz, qiyom tayyor. Yarim soat tingan xamirimizni unlab yoyib, ko'rsatilgandek qilib kesib olamiz. Lag'monga ishlov bergandek biroz ishlov beramiz. Mayda ko'rinishda xamirni kesib olamiz. Ozroq un sepib 1-2 aylantirib olamiz. Ortiqcha unlardan xalos qilamiz va pastroq olovda qovurishni boshlaymiz. Ichlari yaxshilab pishishi uchun pastroq olovda qovuring. Mana ko'zni o'ynatib pishib ham olishdi. Qiyomimizni quyamiz va yaxshilab aralashtiramiz. Qiyomlangan chakchakka xohlagan ko'rinishni bersanglar bo'ladi. Qo'limizni ho'llab, preslab bosib qo'yamiz. Sovuqroq joyda qotirib olgach, xohishga ko'ra bezab olamiz. Osongina chakchak retsepti tayyor. Retsept yoqqan bo'lsa, notirangizni duo qilib, mazali muzdek mojito bilan haqiqiy mevalar ta'mini his qilib, chanqog'ingizni qoldiring.